Assalomu alaykum Dardaya. Mana Darda hali Qusoya. Mana Dardaya kelib, men hozir avdiga bosyapti. Mana Dardaya kelsa, mumkin burilsa, ma'za, mana ma'za kelsa, ustaxona bor, ustaxona. Mashina o'rnatib ustaxona bor. Mana bu ham ustaxona. Hozir ichiga kirib, ya, avzo qilaman. Qani ketdi. Gapirib ber aka. Mana mashina ustiga keldim, mana hamma narsa bor, mashina ichida narsa bor. Mana bor, kaloni bor, mana bu 15 ming bu ham, mana hamma narsa bor. Ichida mashina ham mana narsa bor, apo bor. Mana bunaqa bor. Kimisi video qiziq bo'lyapti, bitta like bo'lsa, bitta qo'ng'iroq izi. Mana ko'rsatib beraman. Bu narsa o'zi yozibdi mana. Mana. Mana bu ham es. O nima aka? Desa ish bor. Mana. Mana. Hamma narsa bor, mana. Mana. Va qancha aka? Va qancha uni? Nexia oldi подшипники. Hozirgi paytda 65 ming, 70 ming sotyapmiz. Oldi Ya qancha uni? Tormoz shlanglari. Tormoz shlangi bu qancha u narxi? Endi xitoyligiga, originalligiga qarab sotiladi. O nima u nomi? Benzin nasosi. Ha, nasosi? Benzin nasosi. Benzin nasos mana. Bu ya qancha? Uni ham ikki xili bor. Ikki xili bor, bu ham. Bor, Xitoy. Xitoy alini bor. Koreyasi qimmatroq. Mana. Bu Bu ham nima aka? Hamma ehtiyoj qismlari bor. O nima uni? Bu granata pilli. Granata pilli mana. Granata pilli. Mashina ya? Mashina ya. Mana. Radiatorlaridan tortib hamma Mana. Bundan tashqari mana katta texnikalarga ham bor. Masla filtrlari, to'rtlinli filtrlar. Bu ham nima uni nomi? Polniy shu yengil.